O'rtoqlar, mana Sparklarda dodalari. Aka, yillari nechi? 2016. Mexanika qancha yurgan? Mexanika 170 ming yurgan. Necha pul qilib berasiz? 50 ga so'rayapmiz, aka. Краска. Краска ikkita eshikda, bitta Telefon kirada bor. 90 055 37 49. Gap yo'q. Tezkor TV YouTube kanalidan chiqadi, o'rtoqlar. Aka, mumkinmi? Sizni olmaymiz. Assalomu alaykum. Sotiladimi, aka? Ha, sotiladi. Mexanika. Ma'lumot bering. 13 396 ming yurgan, uchta detalli, пятно si bor. Necha pul qilib berasiz? 4300. Telefon nomeri. 94 550 77 00. Sotamizmi, aka? Yili nechi? 16. Necha pul qilib berasiz? 3800 kami bor. Telefon nomeri. 97 007 0302. Aka, sotiladimi bu? Qanchaga sotildi? Yillarichi? Gap yo'q. Ana, o'rtoqlar. Kimga ma'qul kelsa. Bugun 12. Aka, sotiladimi? Yili nechi? 16, avtomatmi? Qanchaga berasiz? 4700. 4700 qilib berasizmi? Telefon nomeri. 90lik 550 56 95. Bugun pashar olasiz. Aka, sotildimi bu? Biz sotildimi, hoji, bu? Qaytdi, 2300dan qaytdi. Yili nechi? 2005. Sotiladimi? Telefon Sotiladi. nomeri. 91lik 324 23 12. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Qachonasiz? Yillar nechi? 13, aka. Yangi motordan, ha? Katta motor, ha, Qancha aka. qilib berasiz? 4 ga beraveramiz, aka, hozir 3.9 ga bermadik, Telefon aka. nomeri. 90lik 058 55 02. Краска chi? Краска bir 20%, 30% bor. Gap yo'q. 12 avgust sanasida, o'rtoqlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Like bilan подписка ni bosib turinglar, o'rtoqlar. Agar bosib turmasalar video bo'lmaydi. Wow! Sotildimi bu? Sotiladimi? Aka, to'xtayman. Assalomu alaykum. Sotiladimi, aka? Sotiladi. Yillarichi? 2007. Aha. Xo'p, краска lari bor. Suyagi butun. Metan, propanga yuradi. 3000 dan tushib beramiz. Bozor necha pul qildi? Bozormi? 2400 qildi. Telefon. Qo'shilsa beraveraman. Xo'p, bo'ladi. 88lik 021 23 22. Rahmat, aka. Sog' bo'l. Tezkor TV YouTube. Balonlari ham yangi ekan. Aka, sotamizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, aka, ha. Uzumsiz. Sotamiz, aka. Sotamiz. Ma'lumot bera oling. 24 59 ming yurgan, 90 tali propan, 6 pozitsiya. 6 pozitsiya. To'rtta yumshoq bilan тонировка si bor, краска si toza. Tanikan ruxsat ekan, aka. 7 oy 15 kun vaqti Necha bor. pul qo'yamiz? 12 yamni o'tib beramiz. Telefon nomeri. Hop, 33lik 128 07 07. Barcha xizmatlari ham bor, aka. Bor. Kimga xuddi shunaqasidan kelyapsa, aloqaga chiqinglar, o'rtoqlar. Oppog'idan mana. Like bilan подписка ni bosib turamiz. Mana qayta turgan mashina обзор ini qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha, o'rtoqlar. Поддержка deb tursizlar, bo'ldi. Aka, sotiladimi, aka? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Yillardanchi? 2019-yil, 218 ming yurgan. Avtomat ekan, ha? Necha pul narxi? Avtomat, краска si toza, 9 mingdan o'tib beramiz. Telefon nomeri. 91lik 146 47 43. Kimga ma'qul kelsa, 19-yil ishlab chiqarilgan avtomat коробка ni 9000 dollar narxini o'tib beradi, o'rtoqlar. Mana, o'rtoqlar, mozorlar sekin mashinalarimiz qaytyapti. Like bosamiz, o'rtoqlar, like bosmasak bo'lmaydi. Bo'ldimi bu? Assalomu alaykum, aka. Siz olmayman, aka. Yaxshimisiz? Ma'lumot bering, aka. 19da oxiri, 130 ming yurgan. Toza, 2 turbo. 19 ming, aka. 19 ming. Necha pul qilishdi hozir? Bozor endi har xil narsaga ko'proq so'radi-yu. Batteriya bor, aka, sizda? Ha, bo'ladi. Telefon bor, aka. 93lik 448 62 00. Faqat naqd pulga oluvchilar telefon qilsin, aka. Ha, shunday, Xo'p, shunday. bo'ladi. Mana shunaqa Jentralar bilasizlarmi? Ходовой da. Aka, Yugurmoqchi edim. Tuzibsaga. Qanaqa mashina bu? Lasetti. Gentra Gentra qilingan. qilingan. Yillari? 2013. Necha pul qilib berasiz? Bitta yopishtirib. 5,5 kami bor, aka. Краска si qanaqa? Краска si detallarda краска si bor. Necha pul qildi bozorda? Bozor qilgan yo'q, aka. Telefon nomeri. 50lik 50lik 250 250 69 69. 270. Shushami? Ha. Aka, sotamiz buni? Sotildimi? Qanchaga? 2300. Yillarichi? 97lik. Tozami краска? Gap yo'q. Краска si toza ekan, o'rtoqlar. Молодец. Gap yo'q. Sotamizmi, aka? Assalomu alaykum. Avtomat ekan, ha? Avtomat, 22. Aha, qancha yurgan? Ana 62 ming yurgan. Necha qilib berasiz? Bo'lishimi? Bo'lishini. 9000 ga beramiz. Краска chi? Top toza. Telefon nomeri. 100% шумка. Telefon nomeri. 91lik 144 05 05. Rahmat. Tezkor TV, YouTube. Assalomu alaykum. Aka, bormisiz? Charchamayapsizmi? Yillar, aka? 9. 2009. Qancha yurgan? Ya, bu boshqa. Tablosi boshqa. Moskva rahmatulloh, yaxshi. Ha. Qancha qilib berasiz? Yo'q, 23 ta sotdik. İyi, sotildi. Bor, aytib qo'ysangiz qo'yuvchi-da. 2300 sotilibdi. Bo'ldi, aka, assalomu alaykum. Yillar necha, aka? 2007. Necha pul qilasiz? 2200 ga beramiz. Telefon nomeri. 91 690 85 44. Gap yo'q. Kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqinglar. Hozir ham jetavrlarni chiqib qolsa, olamiz. Assalomu alaykum. Yili necha, aka? 13, aka. Qancha yurgan? 589. Hozir necha pul qildi? Hozir 2,5 ming qildi, aka. Bilmadingiz. Bilmadim. Краска sichi? Краска si tomdan pastda bor, aka. Telefon nomeri. Мост, коробка, motorlari zo'r. Yaxshi, aka, telefon nomeri. 99lik 314 79 90. 2,5. Aka, sotiladimi? Sotildi. Aka. Qanchaga ekan? 6400 ga 5000 berib qolgan ikki oyga narsa. Mehan aka. Qancha yurgan? 19 210. Rahmat, aka. Sotiladimi? To'xtang. Yili nechi? 2015. 2015. Краска sichi? Toza, ikkitagina пятно si bor. Qancha qilishdi bozor? Bozor hop, 34 qilyapti labochalar, 36 bo'lsa berib yuboraman. Telefon nomeri. 91lik 150 11 17. Tezkor TV. Ha, to'rtta yumshoq olib. Balon yangi ekan, aka. Va nech pul Mers? 7,5. Telefon nomer? 90likmi? 550 86 65. 86 65. Mana, o'rtoqlar, kimga ma'qul kelsa, olib ketaverasizlar. 5 yili necha, aka? 2015. 2015. Краска larichi? Краска si tekshirib olishadi, bitta orqa крыло краска si. Necha pul berasiz? 3,7 dan kami Telefon bor. 94lik 070 57 27. Tezkor TV YouTube kanali, aka. Va labo nechi pul labo? Assalomu alaykum. Siz 6000 so'rab turibmiz-da. Yillarichi? 20-yil, 148 ming yurgan, toza. Tozami? Telefon nomeri. Мост, коробка. Hamma yo'q joyida. 90lik 586 73 28. Bunaqa zo'r labo minish uchun nima ish qilish kerak? Mashina olib sotish kerak. Yo'q. Sotiladimi bu? Sotiladimi? Nechi pul narxi? Yillarichi? 18. 2018, 4 mingga berasizmi? Qancha yurgan? 100 ming yurgan, toza. Hozir nechi pul qildi? 38 qilishdi. Telefon nomeri. 90lik 045 09 09. Tezkor TV YouTube kanalidan chiqadi. Akaxon. Sizni olmayman. Ma'lumot bera olasizmi? 23. 23. Ming yurgan, toza. Qancha yurgan? 55 ming. Necha pul beramiz, aka? Malibu bar, rol, bir yil тонировка, Amerikanga olib turib, pult, registrator, hamma yo'q bu. Gap yo'q. Qancha beramiz? 12 yamga beramiz. Telefon nomeri. 309 43 43. Gap yo'q. Rahmat, aka. Sotiladimi bu? Sotiladimi? Yillari nechi? Assalomu alaykum. 19. 19, Mehan aka. Mexanik. Yurgani 287 ming, краска si. Краска toza. Telefon nomeri. 909 pult, video registrator, hamma yo'q. 550 0004. Qarang, 10 sekund. 6,5 ming. Bitta mashina ma'lumotini olib bo'ldim. Tezkor TVda YouTube kanali. 20 minutda 80 ta mashina ko'raverasiz. Подписка bosib qo'ysa, aka. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Bu aka, men olyapti turdim-da. Assalomu alaykum. Aytaver. Yillari nechi? Yillari 2013. Mexanik. Пробег i 333 ming yurdi. Краска si? Краска si bitta bitta Necha pul bor. berasiz? Arzon qilib beraman. Aytingchi bitta narxni. 4800 ga beraman. Ye, gap yo'q, telefon nomeri. Telefon 141 91lik 141 99 00. Rahmat, aka. Hop. Aka, sotildimi, aka? Nechi puliga? 1100 ga. Rahmat, barakasini bersin. Sotildimi, aka? Qanchaga? 30 million so'mga. 30 million so'mga. O, nima boshlanib ketdi shekilli, vohadan kelyapti, so'mga sotilyapti. Yillar necha? Vohaga sotildi-da. Ivohga sotildimi? Qashqadaryoga. Siz Vohadanmisiz? Ha, men aka. Qashqadaryo arzonmi? Na, Dmitriyimiz odam biz Dmitriy. Ya, aka. Hali kilogram yo'q. Yillari? Yili 98. Shu. Aytib kraskasi bor. Oldi orqasi butun. Nimada? Aka sotildimi aka? Sotamizmi? Yili necha aka? 2014. 2014 qancha yurgan? 220 ming. Necha pul qo'yasiz? Ya beraveramiz 3000 ga. Kraskasichi? Kraskasi kapot qanot. Telefon nomeri. 90lik. 586 86 47. Sotiladimi? Yo'q. Aka sotiladimi? Sotamiz. Yillari necha? Salon 2013. Mexanikami? Mexanika. Necha pul narxi? Narxi 6000 dan tushib beraman. Kraskasichi? Kraskasi ash qanotda bor. Telefon nomeri. 90 272 71 79. Haydaring aka. Aka sotildimi aka? Qanchaga? 2001, 2200 ga sotdik. Barakasi. Kraska tozami? Ha, toza. Sotildimi aka bu? Mashinalarda dodasi chiqyapti, mashinalar dodasi. Necha pul ekan narxi? Ha, sotamiz, to'xtang axir, sotaveramiz. Hozir 15 ming ekan. Mana o'rtoqlar, qora boyir, qop-qorasini olaman deganlarga. Aka sotamizmi? Sotiladi. Assalomu alaykum, yillari. Yili 23, kraskasi toza, 94 ming yurgan. Necha pul berasiz? 12,5 kamida aka. Telefon nomeri? 88 707 0401. Mokri asfalt, ranglari ham zo'r ekan. Yillari 19. 19. Toza. Sotilgan yo'q, sotilmagan. Ha, sotamizda telefon nomerini desang sotamiz. 90lik 586 40 60. Qanchaga beramiz? 8,5. 8,5. Gap yo'q. Ana o'rtoqlar, mokri asfalt. Yana ko'ramiz, yili necha? 19 sotmadik. Sotasizmi axir? 19 qanaqa? 19 58 ming yurgan. Kraskachi? Toza. Necha pul berasiz? 9,5 ming Telefon beramiz. 91 204 07 30. Alloh sabr bersin sizga. Aka buni yili necha ekan bu? Qanaqa mashina ekan bu aka? Jak M3 degan. Yillari? Yillari 25 ga 26. Narxi necha pul? 18 ming deyapman, tushib Telefon beraman. nomeri. Xo'sh, 88lik 587 01 57. Rahmat aka. Haydavering. Aka sotiladimi? Assalomu alaykum. Yillar necha? 2019 aka. 394 ming yurgan, avvalda kraskasi bor aka. Men necha pul narxi? Xo'p, 5200 dan o'tib beramiz aka. 19 ya? Ha? Telefon nomeri. 91 699 09 59. 2019 da 5200 dollardan narxini tushib berish ekan. Sotiladimi aka bu? Charchamang. Yillari necha? Yili 2018 toza, kraskasi 174 ming yurgan. Bitta narx aytgan aka obunachi olib kelsin. 95 ekan. Qizig'i yo'q unga bo'lgan nomerda obunachilarga. 77 bersin berib yuboraman. 77 ga. Ha. Telefon nomer. Telefon nomer 90lik 853 15 33. Xor aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sotiladimi aka? Sotiladi aka. Yillari. 2022-yil 113 ming yurgan. Avtomat korobka. İyi, mexanika ekan aka. Dehqonchilik aka bu? Aha, dehqonchilik. Necha pul so'radi bozorimiz? 8,5 so'rashyapti aka. Bermayapsizmi? Qo'shilsa beraverasiz. Telefon nomeri. 94lik 899 99 89. 23. Abes konditsioner bordami? 22 bor konditsioner. Abes konditsioner bor. Eng fulidan ekanda. Kassa toza. Kraska toza. Kimga ma'qul kelsa, Premium dehqondan 2022 mexanika kraska toza 113 ming probek 8,5 berilmadi, qo'shilsa beriladi. Aka bu qora bayir sotiladimi? Mochiraymi aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yillari necha aka? 21 aka. Avtomatmi aka? Avtomat. 21 avtomatmi? Ha. Necha pul narxi? 7,5. Kraskasichi. Ozgina bor orqada. Probekchi. 173 ming. Necha pul qo'yasiz? 7,5 ming qilib beramiz aka. 94lik 244 00 07. Kelishaveramiz aka. Hozir olaman, turgan mashina ololmayman. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sotiladimi aka? Sotiladi. Yillari. 2016. Aha. 185 ming yurgan. Aha. Kapot qanotida kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Necha pul qo'yasiz? 2800 ga beramiz. Telefon nomeri. 97lik 245 294. Gap yo'q. Shu raqamlarga aloqaga chiqinglar, o'rtoqlar kelishtirib berishadi. 2018-yil ishlab chiqarilgan Gentra'dan noldan minaman degan akalar uchun asobini video ketyapti. Chunki changim aytirilmagan mashina, ataga 14 ming probeg, deyarli 0 probegda o'rtoqlar. Kimga ma'qul kelsa olib ketinglar. Gentra'ni faqat muxlislar oladi, mexanika variantlaridan. Mana. Narxini ham eshitinglar o'rtoqlar. 9700 dan tushib beraman deyapti mashinani. Ana ko'ringlar. Holatlari juda a'lo darajada. Kraskasi toza, gap bo'lishi mumkin emas kraska haqida, chunki пятно si ham yo'q. Mana changlarigacha turibdi. Ichlarini ko'ringlar o'rtoqlar. Salonni hidi kelyapti mana. Magnitofonni laminatlargacha turibdi. Magnitofonni laminatigacha, gap yo'q. Ey. Молодец. Balon qo'yilgan 2018da TAI 71. Balon qo'yilgan ekan bunga. Aka, bitta arkani ochib oling ekan. 2018 ataga 14 ming пробег, o'rtoqlar. Давай проверка ga olib kelgan. Bunaqa mashinalarni endi olish ham orzu bo'lib qoladi, chunki O'zbekistonda sanoqli mashina, to'g'rimi aka? Chunki 14 ming пробег juda kam. Tem bo'lib 18 ga. Aka, bozor nechi pul qildi? Aka, 99 ming, 9 ming xabar. 9 ming atrofida qilyapti, Ha, 9 mingga berilgan yo'q. Ishqiboz aka chiqib qolsa, misol, Rossiyada obunachilarim borda, 7 ming puli bor, 1-2 oyga каждый uyga kelib qulflab ketgan desa, nima deymiz aka ularga? Xudo xohlasa kelishib Bo'laveradi, bo'ladi aka. Xudo telefon xohlasa. 95lik 677 0101 aka. 2019-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Avtomat коробка. To'rtta yumshoq balon, sakadiskada bor. Тонировка ga ruxsatlari ham bor. Holati yaxshi turibdi. Mercedes rollari. Xo'sh, avtomat коробка, Malibu barlar bor ekan, коврик, чехол lari, видеорегистратор xizmatlaringda holati yaxshi. Puntlari ham bor. Aka, nimada yuradi mashina? Nimada yuradi? 7600 dollardan avtomat коробка 2019da tozani o'tib berasiz. Aka, telefon nomer. 50 077 28 28. Gap yo'q. Qaytib turgan mashinalar orasiga Gen bo'ladi. Ha, gap yo'q. Generalli chiqadi. Qaytib turgan mashinalar orasiga ikkita qo'shib yubordik, biz davom etamiz. Aka, xona boraylik endi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Avtomat aka? Avtomat, to'rtinchi pozitsiyasidan, 23-yil, 23 57 ming yurgan. Toza. Toza. Shu avtomatdan aka. 11,5dan tushib beramiz. Yaxshi. 99lik 358 47 27. Mashinalar qarang, 12 ming olishmayapti odamlar, ha. Mahalla tushib kirgan. Maza qilib olsin. 11,5 Xizmatlari ham kam bor bor. aka. Gazlari ham bor. Gazi ham bor. Bor. Gap yo'q. Kimga ma'qul kelsa, o'rtoqlar, olib ketinglar. Narxini eshitiling mana. Aka, sotildim aka. Aka. Aka, sotildimi yo sotamizmi? Sotamizmi? Yillar nechi? 2014-yil 339 ming yurgan. 7 mingdan tushib beramiz. Telefon nomeri. Telefon nomer 94lik 3 0 90 15. Hoji buva, obunachilarga nima deb qo'yasiz? Nimadan yaxshi mashina, yaxshi bo'laveradi. Mashinasi yoqdimi? Ha, yaxshi. Ana shu nomerga telefon qilishaversin. Telefon qilaveradi aka. Mashina benzinda. Sekund. Gaz qo'yilmagan bunda. Ana o'rtoqlar, kimga ma'qul kelsa, dugalari qo'yilgan, balonlari yangi holatda turibdi. Qulluq bo'lsinmi bu? Qancha bo'ldi? 9200. Barakasini bersin. Bu mashina kerak bo'lsa 1 yilda 10 ming dollar topadi. Faqat to'xtamay ishlash kerak, a? 20 ming dollar. Gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Haydorsizlar akalar. Ana qulluq bo'lsin. Sotildimi aka? Sotamizmi? Assalomu alaykum. Meni necha aka? 2008. Mexanikami, avtomatmi? Sizlar yili necha deyapsiz aka? Yili necha? 2008. Necha pul qo'yasiz? 2650 ga bermadim. Bermadim hozir. 2800 ga beraman. Telefon nomeri. 90 362 10 19. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sotiladimi? Sotiladi. Qanaqa bo'ladi? Xo'sh, 2008. Mana shu eshikning kraskasi bor. 26 ga beramiz. Nechinchi pozitsiya? Ye, avtomatmi? Mexanika. Telefon nomeri. 90 627 77. Buni Gentra Kubalar ulgurib qolibman, ha, u Damas bu. Ha, tuzalib ketasiz, yaxshi bo'lib ketasiz. Dardini bergan shifosini ham Hazır, beramiz. hazır, hazır. Albatta. Aka, joning sog' bo'lsin. Ana o'rtoqlar, kimga ma'qul kelsa, olib ketinglar. Generali 3 yilga chiqar ekan. O'zimiz брат imiz hazillashib qo'ydik. Kayfiyatlarni ko'tarilsin deb o'rtoqlar hazillashib qo'yapmiz. Hammalaringni Alloh rozi bo'lsin. Подписка bosgan odamlarga duo qilaman o'rtoqlar. Akamiz chiqyapti mana. Variant aka, 2000 puli boriga, 2000 puli boriga весь Farg'onaga viza aka. Nasiya savdo ham bor, naqd pulga boshi Nasiya puli savdo qanaqa arzon. bo'ladi? 2000 boshiga berilsa, oyma-oy to'lashga 1 yil 2 yilga qilib beraveramiz. Yili necha? Bu 25 30 ming yurgan. Naqd pulga pul zarur, shuni pul bo'shatishga beramiz. Yo'q. Klapani bor, yumshoq baloni, tunukasi, shumka, poli чехол i bor. Qanchaga? 7100 ga berib yuboramiz, 30 ming yurgan. Telefon nomeri. 90lik 586 10 00. Gap yo'q. Kimga ma'qul kelsa, 2000 dollarga yangi mashinalarni 1 yilgacha nasiya savdoga beradi, halol nasiya savdoga. Eko o'tib kesib qo'ysa ham pul qo'shilmaydi ekan. Aka, nima bo'ldi? Sotamizmi? Sotiladigan bo'lib turibdi. Sotaveray aka. Salom. Hozir bittasi ko'rdida, o'zi Aka, sotiladimi? Assalomu alaykum. Yillar necha aka? Yillar 26, 9 ming yurgan. Hamma yoqda yermikan buni? Shumka, polik, chexol. Chilar o'ralgan. Necha qo'yasiz? 8100 ga beramiz. 99lik 140 20 27. Hammalar. Sotiladimi bu? Yili nechi? Assalomu alaykum. 2013 toza, tarang. 2013 tozami? Toza. Qancha yurgan? 130 ming yurganmi? Bozor nechi pul qildi? 3,5 qilgandir. Ha, bozor qisqasi buyoq mana hozir 3400 beray deyapti. Men aytdim 3,5 ber desam ko'nma. Xayri bormi deb uyaltirib ber. 50 kam ber desa 34 beraman deyapti. Mana shu yigit mana 130 ming yurganmi? 130 ming yurgan, kraska uzil kesil. Zadimi zo'r, karabka zo'r, ходовой motor tayanch ketamas, sakraydi, sakraydi. Telefon nomeri 91lik. 409 2403. Generalni chiqaveradi. Ha, tarang, tarang. Mashina tarang egasi garang. Ana o'rtoqlar. 2013-yil ishlab chiqarilgan, 130 ming yurgan, 4400 ga berishmayapti, 3500 ga bo'lsa beraman deyapti o'rtoqlar. Mashinani holatini ko'ringlar, bunaqasi Qo'qonga chiqibdi-da. Antikvar. Antikvar 80 nomerda ekan aka. General nima bo'ladi aka? General chiqaveradi o'zi. Ana shu yigit 34 beraman deb nima qilyapti? Men aytdim, yo'q 34 bersa 35 bering desam, yo'q, ana bo'ldi. Voy, bu 25 mikan deb ana. Ko'rdingizmi? Telefon nomerini aytdingizmi? Ha? Telefon nomerini? Ha, aytdim. Qo'llar tarang, gaz 32-yilga to'g'ri gaz. Mashina tarang, egasi garang. Garang. Aka qancha yurgan bu? 7000 kilometr yurganmi? 25 mi? Nima nimasi bo'lgan? Metan, polik, chexol, Hamma yoqda yer. patolog. Balondan tashqari aka. Ha, Necha pul qilishdi? Uni 61, 62. Kim keyin ish aka. 5100 ham qildi endi aka bozorda. Telefon nomerini aytingchi. O'sha 97lik 245 94 90. Hom narx tushgani bilinibdi aka. Yo'q, endi qanday desam, misol juda pastlab ketgan yo'q u. Hali odamlar salonda arzon bo'ldi deb sal Bo'ldi. Mana o'rtoqlar. Kimga ma'qul kelsa 25 ta deyarli 0 probeg o'rtoqlar. Hech qancha yurmabdi.